saylovlar masalasi qanday kechyapti saylovlarga tayyorgarlik? Agar prezidentning o'zi, Turkiya prezidentining o'zi ham bu targ'ibot tashviqot ishlarida qatnashayotgan ekan, demak bu juda ham jiddiy saylovlar, mahalliy saylovlar, ya'ni shaharlar va umuman viloyat hokimlarigacha tayinlanadi. Mana shu saylovlar haqida ham biroz ma'lumot bersangiz, bu qanday saylovlar? Bu yerda hatto prezidentning o'zi ham partiyasining nomidan agar targ'ibot ishlarida ishtirok etayotgan bo'lsa va bu saylovlarning keyingi prezidentlik saylovlariga ta'siri bormi yo'qmi? Yana bitta savol, keyingi savol, bu saylovlarning Turkiya siyosatida qanday ta'siri bo'ladi? Mert Hoca'ki ciddi hem dolazar savunma verdiyiz. Hazır aynı partide Türkiye'nin uşa bir neçen yıllardan beri bir ama ve Türkiye'de saylovlar nuhayet halk bilen içme iç. Yani Türkiye halkı saylovlar bilen birge yaşaydı. Siyaset bilen birge yaşaydı. Siyaset bilen içme iç yaşaydı. Mana şu tarafı nuhayet yaxşı. Lekin uşa akademik analizlerge, tahlillerge itibar kıganizde Amerika'da yok ki Germaniya'da yok ki o şey rivojlangan davlatlarda xalqning ma'lum bir qismi yok ki o şey yangi tahlillarga qaraganda o şey 2022 20 yilda tahlillarga qaraganda Amerika'daki o şey saylovlarda xalqning 30%dan kamroq qismi faqat saylovlarga qatnashgan. Lekin Turkiya'da bu 80% deyarli 90%ga boryapti. Bu ortada biraz hazır bo'lsa ham savolni ko'tarib chiqyapti. Qaysi davlat aholisi ya'ni demokratroq degan. Ya'ni haqiqiy demokrat. Haqiqiy demokrat edi. O'sha 80 demokratiya foizdan oshiq aholi o'z xohishi bilan saylovlarda ishtirok etyapti. Demak, bu jiddiy o'ylantiradigan masala. albatta bu mamlakat taqdirini hal qilib beradigan va o'sha Turkiyada nihoyatda katta bu saylovlar uchun juda katta bir saylovlarning nihoyatda katta ahamiyatini ko'rsatadi aslida. Juda rivojlangan endi o'sha taxmin qilib aytadik super rivojlangan davlatlarda bu masalalar biroz kam foizni ko'rsatadi. Biroz emas 50%dan har doim past foizni ko'rsatgan. Ya'ni bu aytilyaptiki ya'ni o'sha rivojlangan mamlakatlarda faqat elit qismgina saylovlarda qatnashyapti. Ya'ni kimga qaysi yo'nalish boshqaruvchi kerak bo'ladigan bo'lsa o'sha boshqaruvchi saylanyapti degan bir savolni ko'tarib chiqyapti o'rtaga. Javobni ya'ni xulosani shunday beryapti. Lekin Turkiyada ichki saylovlar ham ko'rdingiz zotan prezident saylovi butun dunyoning kika bo'ldi va ayni paytda ichki saylovlar bor. Ichki saylovlar ham nihoyatda jo'shqin harakat ko'rinyapti bu sana bu yil ayniqsa chunki buni shunday taxmin xulosa qilish mumkin. Menimcha bu yil mana shu ichki saylovlar Turkiyadagi ichki siyosatni o'zgartiradi. Bu birinchidan buni nimada ko'rish mumkin? Bu Belgilaydi ko'rinayotgan shunday. masala Turkiyaning iqtisodiy ahvolining orqaga ketayotganligi. Ovozim boryaptimi? Turkiyaning iqtisodiy ahvoli o'sha krizis masalalari juda ko'p gaplashilyapti keyingi paytda va xalq Erdo'g'on olib borayotgan ya'ni yangi boshqaruvdagi siyosatdan unchalik ham rozi emasligi ko'rina boshladi va yangi partiyalarning yangi chiqishlarini ko'rish mumkin. Ya'ni ichki siyosatda ichki saylovlarda bu yil juda ham kutilmagan katta ko'rsatkich foizlarni ko'rish mumkin. Hozirdanoq olib borilayotgan anketalar Anqarada yoki katta shaharlarda, Istanbulda, Izmirda qaysi partiyalarning vakillari boshqaruvga kelishi yoki qaysi partiyalar o'sayotganligi, hatto yangi partiyalarning paydo bo'lib, bu partiyalar xalqning nazariga juda tez tushayotganligi, o'sha boshqaruvdagi partiyalarning yoki shu muxolif boshqaruvdagi partiyalarning obro'si tushib ketayotganligi Turkiyada, Turkiyada ichki saylov tarixida juda bir qiziq bir manzarani ko'rsatyapti. Mana shu tarafi nihoyatda ahamiyati bo'lyapti Turkiya uchun ayni paytda. Lekin bu bilan birga bu Turkiyaning ichki saylovlarda aytdik, bu yilgi saylov bundan keyingi aytib o'tganingizdek Turkiyada yangi prezident keladimi yoki yo'qmi, yangi boshqaruvchi keladimi yo'qmi degan savolga ham javob topishga harakat boshlanganga o'xshaydi. Turkiya xalqining tafakkurida shunday bir fitratni kuzatish mumkin. Matbuotdan, chiqishlardan va o'sha ijtimoiy tarmoqlarda bo'layotgan bahslardan. Ya, ayni paytda shuni kuzatish mumkin. Yaqinda shu berilayotgan tahlillarga ko'ra prezident
Jo'nab berdi ama fakat 52 foiz ovoz oldi. Yani bu Türkiye'de o'sha boshqaruvda Erdo'g'on siyosatining boshqaruvidan yarim aholi norozi deganligini ko'rsatyapti. Bu aslida muxolif partiyalar uchun nihoyatda katta bir imkoniyat. Yani bu imkoniyat ortiq ko'z bilan ko'rinib, qo'l bilan ushlanadigan darajaga yetdi. Ya demakki bu Türkiye'de keyingi paytlarda siyosiy o'sha boshqaruvda jiddiy o'zgarishlarni kuzatishimiz xulosasini berishi mumkin. Yani bu shu keyingi paytda bu aniqroq ko'rinyapti yani. Bundan tashqari esa o'sha Erdo'g'onning yaqinda yana o'sha men bu oxirgi imkoniyatim degan bayonot ham aytdi. Bu ham o'ziga yarasha bir Türkiye'nin ichki siyosatida bir to'lqinlanishga sabab bo'ldi. Bu balkim bu berilgan bayonot o'sha muxolif yoki yangi chiqayotgan partiyalarning yoki aholining biroz g'azabini bostirish uchun ham deyish mumkin. Buni shunday deb ham analiz qilish mumkin. Rahmat Fazlinaga. Fazlinaga yana aytadiki, o'zi bir savoldan yana bir necha savol, javobdan yana bir necha savollar paydo bo'ldi bizda. Xo'p, boyagi 52% haqida aytadigan bo'lsak, 50, lekin bir narsa bor Fazlinaka, bu endi bir matematikaga biroz qiziqqanimiz tufayli shunday deb o'ylaymiz. 52% bu Erdo'g'onning foizlari edi, lekin qolgan 48% bu butun qolgan hammaniki edi-da. Agar ularni ham alohida alohida shaxsiyat sifatida, alohida yetakchi sifatida oladigan bo'lsak, u parcha parcha bo'lib ketishi mumkin. Masalan, kimdadir 20%, kimdadir 10%, kimdadir 5%. Ya'ni ularning yakdilligi bugun qanchalik o'zi? Ya'ni masalan, o'tgan safargisida biz ko'rdik, Qilichdaroglini olib chiqishdi, lekin Erdo'g'on buni boshida aytgan edi, endi xotirjam bo'linglar, Qilichdaroglu bor ekan, biz g'olibmiz, deb buni aytgandan keyin ham demak, muxolifat o'zini fikrini o'zgartirmadi va bu yaxshilikka bo'ldi. Erdo'g'on yana g'alaba qozondi. Demak, birinchi savol. Muxolifat o'zi yangi yetakchi haqida o'ylayaptimi? Biz endi o'ylasin demoqchi emasmiz umuman, Turkiyadagi siyosiy vaziyatni tushunish uchun. Chunki o'tgan safar juda ham ko'pchilik o'sha Istanbul hokimi Ikram İmamoğlu'nu bir Yani. nomzod sifatida ko'rishni istadi, lekin uning huquq tartibot organlari bilan masalasi borligi uchun unga qatnashmadi. Endi hozir esa yana Istanbul hokimligi, yana saylovlar bo'lyapti. Bunda demak yana vaziyat o'zgarib ketishi mumkin. Muxolifatda vaziyat qanday Turkiyada o'zi? To'g'ri, siz aytib o'tdingiz, o'sha yaqinda men Akrom Imomoglu'ni o'sha xalq bilan uchrashuvda, ayniqsa yoshlar bilan uchrashuvda, bu yerda bilasiz, o'sha muxolif partiyalar, o'sha hukmron partiyalar juda ko'p uchrashuvlar o'tkazib turadi va xalq bilan yuzma-yuz ochiq ochiq savollarga javob berishadi. Bu albatta juda ham ijobiy ko'rinish demokratik davlatlar uchun. O'sha Akrom Imomoglu'ning yoshlar bilan bo'layotgan o'sha universitetda bo'layotgan o'sha yuzma-yuz suhbatidan, savol-javoblardan bilish mumkinki, yoshlardan shunday savol keldi u kishiga: siz prezident bo'lasizmi degan, bo'lishga tayyormisiz degan. U kishi aytdiki, o'sha Akrom Imomoglu, men bundan bir necha yillar oldin qaysi bir chet el nimasiga, matbuot vakiliga nega bo'lmasligim kerak, yani Turkiyada bu meni haqqim, Turkiyada hammaning haqqi prezident bo'lish, agar o'zini isbot qila olsa, o'zini ko'rsata olsa va xalqning ko'nglidan chiqa olsa, bu hammaning haqqi degan edim. Va bu, deyapti, 3 yil, 4 yil muhokama mavzusi bo'ldi, deyapti. Ya'ni bu Turkiyadagi zihniyatning o'sha, endi bular nima qilaylik, AK Parti deyishadi, o'sha hukmronlardagi partiyani, AK Parti zihniyatini o'tirib qolgandan, deyapti. Ya'ni nima uchun boshqa kishi bo'lmasligi kerak? Turkiyada hammaning Turkiya konstitutsiyasi bo'yicha har qanday shaxsning, Turkiyada yashovchi har qanday fuqaroning, agar o'ziga ambitsiya qo'yadigan bo'lsa, Turkiya prezidenti bo'lishga haqqi bor. Lekin shuning yana bir aytib o'tdiki, o'sha to'g'ri, o'sha paytda men huquq organlari tarafidan nimaga olindim, so'roqqa olindim, lekin bundan ham roziman, deyapti. Lekin chunki nimaga, bu davlat, Turkiya davlati va Turkiya davlatining o'zining huquq va qonun doiralari bor. Men o'shalarga javob bermaganim uchun balki so'roqqa tortilib turdim. Lekin bu degani Turkiyada huquq yoki haq hamma joyda ketdi degani emas, deyapti. Ya'ni bundan qanday xulosa chiqarish mumkin?
Demek imkoniyatlar var. Türkiye'de keyingi paytda o'sha boshqaruvdagi hukmron partiyaga, o'sha boshqaruvga noroziliklarni kuchayotganini ko'rish mumkin. Bu har qanday qatlamda, ayniqsa o'sha o'rta sinfda va undan keyingi sinfda juda ham ko'p muhokama bo'lyapti. Aytib o'tganingizdek, u Turkiyadagi shu muxolifatdagi kayfiyat ko'tarinki keyingi paytlarda. Ya'ni imkoniyatlar tug'ilayotgani. Buni nimadan ko'rish mumkin? O'sha har doim muxoliflik qiladigan CHP yoki boshqa partiyalar, Jumhuriyat Xalq Partiyasi deyishadi. Bunday katta partiyalardan ko'ra boshqa yangi tuzilgan partiyalarning obro'yi oshib ketyapti va ular tiniqroq, to'liqroq gapirishyapti muhokamalarni. Chunki u partiyalarning yo'l qo'yayotgan kamchilik, xato kamchiliklari o'sha yangi chiqayotgan partiyalarga yoki o'zining to'liqroq va xalq bilan yana ham yaqin bo'layotgan partiyalarga nisbatan kuchliroq ekanligini ko'rsatyapti. Chunki muxolif partiyalarning, eskidan muxolif bo'lib kelayotgan partiyalarning ichida bir qancha kamchiliklar bor va bu kamchiliklar xalq nazarida ko'rinib qolyapti va keyingi paytlarda o'sha Ikrom Imomo'g'lining ayniqsa o'sha prezident bo'lishi yoki boshqa bir yana bir yosh vakillar chiqyapti va ularning ham prezidentlik vakolatiga kelishi haqida xalqda jiddiygina muhokama mavzusi bor. Ya'ni keyingi paytlarda o'sha mana shu yilgi ichki saylovlar Turkiyadagi siyosiy vaziyatni menimcha o'zgartiradi. Ya'ni shunga qarab ketyapti vaziyat. Muxolif partiyalarda ko'tarinki kayfiyatni kuzatish mumkin.